Rossiyaga borib yenamni ko'rib kelgan haqida qo'shiq. Xolis qo'shiqlarda boy bo'laman deb. Boy bo'lsam osmonda oy bo'laman deb. Bu yolg'onchi odamga qadam ishondi. Xato qildi-yu, xato qildi. Ishxonamda yaxshigina ishlab yuruvdim. Bozmikobda shashlik balon ishlab yuruvdim. Yoq-yoqda ko'kragimga ishlab yuruvdim. Xato qildi-yu, xato qildim-a? Ve do'stlar ekarusda o'tirib yurdik. Bir o'tirdik, bir suyandik, bir gapirdik. Oyoqlarim ishib ketdi, ming azob ko'rdim. Xato qildi-yu, xato qildim-a? Ekarusda bo'lsa ham 100 kishi ketdik. 15-chi kuni Rossiyaga yetdik. Qorong'ida bo'lmadim, qaylarga yetdik. Xato qildim-a? Xato qildim-a? O'zni oborgan iplos qayga yo'qoldi? Yuraklar motorday birdan o't oldi. Robotda bitta o'rin sekinib qoldi. Xato qildim-a? Xato qildim-a? Voy bir buhanka 10 kishiga qanday yetadi? Necha yildan beri kunlar shunday o'tadi. Och qoringa kapusta ham molday yetadi. Xato qildim-a? Xato qildim-a? Necha yilda xotinimga ham yozolmadim xat. O'zim kasal edim, kamiga ikki qat. Rossiyada bo'lsam, o'zimda pul topaman. Xato qildim-a? Xato qildim-a? Rossiyada 1000 dollardan oylik olasan. Ana olasan. Mana olasan. Bu qishdan bir kuni gadoy bo'lasan. Xato qildim-a? Xato qildim-a? Qayda bo'lsam sen bilan bo'layin vatan. Turaver ko'zimga surayin vatan. O'lsam ham bag'rida bo'layin vatan. Xato qildim-a? Xato qildim-a? Uyga kelsam xotinim tashlab ketibdi. Men bolalarni qo'shtepaga boshlab ketibdi. Qishlog'iga ko'zlarini yoshlab ketibdi. Xato qildim-a? Xato qildim-da. Urushdan o'lganmaganman-da yozmas. Prosti xotin meni prosti dedim. Qorvoch qolib ketdi. Men halol qil dedim. Boshimga yaxshilab bir o'g'lim yedi. Xato qildim-da. Xato qildim-da. Bratan degani, voy nima degani? Bratan degani, aka degani. Kaltakdan boshqa narsa yo'qmi yegani? Xato qildim-da. Ey akam, ey ukam, o'zingni qo'yman. Yonib o'lgan yog'osha, kul bo'lib qolaman. Rossiyadan 1000 dollardan pul topaman deb, o'zga yurtlarga borib, qul bo'lib qolaman. Akramjon, molladets. Rossiyaga